Xayriyat qo'mondon Sabay, Qayum qo'mondon, Xayrullo qo'mondon, Mushuk qo'mondon, Xolmat qo'mondon, Katta qo'mondon, Orif qo'mondon, Xayriyador sohibi Ne'matullo Xayriyador, Nag'u qo'mondon, tamom qo'mondon muhtaram qo'shib tashakkur. Albatta kechirasizlar, biron kam ko'st bo'lgan bo'lsa, shuni mulkimda sofirlik. Biz sizlarga jam bo'ldik, ham bir tarafdan yaqindan ko'rsak, muhabbat qilsak uchun kecha salonda kecha qilaman. Hammalaringizni sog'lig'ini tabriklayman. Xususan janob Moshor sahib bo'lib salomlarni sizga vasila bo'laman. Qo'mondon sahib do'stim, qo'mondon umumiy Safot Shamolda, hamchinon Hoji Botir, raisi Hizbi Junbush Islomiy Afg'oniston. Ko'pdan ko'p salom aytiraman, taqdim qildi, hammalaringga vasila bo'laman. Hammalaringga salomlarni taqdim qildiga uchun ular mas'ul ekan, bo'lmasa garchi suhbat qilsaydi, menga aytib vasila berdiki, hamma qo'mondon sahiblarga, javonlarga, muborak yigitlarga hammasi salomlar taqdim qildi dedi. Salomlarni tabrik berdi. Sizlarga vasila bo'laman. Tashakkur, xush kelibsizlar. Tashakkur. Salomat bo'ling, muhtaram. Tashakkur, xush kelibsiz, muhtaram. Boshlar aziz. Hamma xushhol bo'ladi, salomlar. Garchi sizlar salomlarni tajlil qilgan garchi yo'q, ba'zan sizlarga mulk hisobiga tabrikni qilamiz. Tashakkur, muhtaram, ko'p ular qo'mondonlarga yod qilgan bo'lsa, Amir Xurasoniy, Mujohid Qaso, boshqa Qaraxon, tamom do'stlar, konsertlar, Hasan qo'mondon keldi. Bismillah qo'mondon alqoli, xususan xush omadin qo'mondon muhtaram javonlar muboriz, mehmonlar mahfil. Tashakkur, salomat bo'ling.